Birinchi raqamli valyuta kurslari kanaliga xush kelibsiz. Bugun 10 aprel 2026-yil sanasida O'zbek so'mining valyuta kurslari bilan tanishib chiqamiz. AQSh dollari 30 so'm 30 tiyinga tushdi. 1 AQSh dollari 2198 so'm 28 tiyin bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 1,219,828 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollari 0,5% ga oshdi. Yevro 41 so'm 49 tiyinga tushdi. 1 yevro 14,241 so'm 49 tiyin bo'ldi. Endi 100 yevro 1,424,149 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda yevro 1,2% ga oshdi. Rossiya rubli 61 tiyinga oshdi. 1 Rossiya rubli 156 so'm 57 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Rossiya rubli 156,570 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Rossiya rubli 2,1% ga oshdi. Xitoy yuani 7 so'm 20 tiyinga tushdi. 1 Xitoy yuani 1783 so'm 17 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Xitoy yuani 1,783,170 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Xitoy yuani 1,0% ga oshdi. Koreya voni 2 tiyinga tushdi. 1 Koreya voni 8 so'm 25 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Koreya voni 8250 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Koreya voni 0,4% ga oshdi. AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 50 kopeykaga tushdi. 1 AQSh dollari 77 Rossiya rubli 91 kopeyka bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 7790 Rossiya rubli 94 kopeyka bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 1,5% ga tushdi. Ertaga yangi kurslar bilan uchrashguncha like bosib obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bossangiz video chiqishi bilan sizga xabar beraman. Kuningiz xayrli bo'lsin.